Bu ekte yüz bir kızlar turgan eken ben hayran böldüm de prosesör yapalım. Ne yap? Dişlik mi kıyır dedin? Mahk turusla berdi. Primoy gali yapsın mı kaldı? Ha, primoy gali yapalım. Öşürüyüm, ne yap? Siz dokumentimizi soruyorsun mu kaldı? Ha? Siz dokumentimizi soruyorsun mu kaldı? Kanyeşli kere, öz söyleyeyim ben dokumentlerindir. Hakkım var, aka sıfatı da da. Yo, uka sıfatı da söyleşken hakkım var. Ne mahk turusla berdi? Aka, fokşarlık hakkında video koysam, bundan sonra urmayın, sökmeyin, iş topu verin deydi. Bana kızlar işle yaptık o. Aleyküm assalam. Namaz boy. Siz aka charchansiz mı? Ha, rahmat Xudoga şükür. Özlərin keçmi? Charchamayırsınızmı? Yo, yaxşı. Xafa bo'ldingizmi? Xafa bo'ldik. Nimaga xafa bo'lasizlar? Без предупреждения nimaga videoga syomka qilib buna qilib olganingizga to'g'risini aytsam juda xafa bo'ldim. Keyin bizi kompaniyamizga juda katta minus bo'lib ketdi bu videorolik. To'g'risini aytsam, rosa kommentariyalar meni podpishchiklar emas, вообще men bilan registratsiya bo'lib yangi ish boshlaganlar katta negativga kirib ketishdi hammasi. Men o'zim ham o'qidim, kommentariyalarda sizlarning ko'p konkurentlaringiz. Har kuni kamida 20 ta 30 ta odam уже hammasi savol tashlashdi, nimaga bu kompaniya bunaqa, nima men har biriga kompaniya ofitsialni bu prosta pomimo o'tib ketayotgan inson bo'lgan, men tushunmasdan bu bolaga manaqa naijat qilordim. Bu yerda to'g'risini aytsam, men biz ashk kuni ochilish marosimi bo'layotdi bizda. Birinchi chisla kuni buni hamma biladi. Birinchi chisla kuni ochilish marosimi bo'lgan, biz qizlar bilan bu yerda o'tirganmiz. U yosh qizlar bo'lgan, ikkalasi ham kuyovga chiqmagan qizlarda. Biz o'zimiz bu BSD mana nimani, Jafrani produktsiyalarini ashki kuni qo'yganmiz, ko'pchilik partnyorlarim kelib bir o'zimizcha bir yangilik qilib, yangi odamlarni priglashat qilib, hali hech kim bilmaydigan odamlar bo'ladi-ku, misol uchun bozorda, misol bu yerda rinokka kelgan odamlar ko'p bo'lib, ashlarni biz kutayotgandik, ishdan chiqib kelishini kutayotgandik. Nimaga kechasi degan savollar ko'p bo'ldi-da. Men yozilgan nimaga kechasi. Shuning uchun men o'zim ham hayron bo'ldim. Prozrishn bayramda nimalar sharitlar deb o'yladim-da. Shuning uchun уже заинтересовать qilib so'radim-da. Ha, to'g'ri. Lekin to'g'risini aytsam, sizga baqir chaqir qilib ketganim, u qizlarni turmushga chiqmagani, men o'g'il bola kelib, ну, gap bu Rossiya bilasiz, men ularni zashchat qilib, ertaga ularni misol uchun любой odam ham, misol yosh qizini videoga chiqib ketishini xohlamaydi. To'g'ri. To'g'rimi? Misol ertaga turmushga chiqadi ular. To'g'ri. Oila quradi, to'g'rimi? Shu narsa uchun to'g'risini aytsam, yosh kuni qaltirab ketdim. Agarda bunaqa masalan, bizaqa biznes qilib, oilali, ujali, o'ziga nima bo'lib qolgan ayollar turgan bo'lganda, voy nima deb bunday o'zlari ham uzi bilardi-da nima deyish kerakligini. Men ham harakat qildim yuzlarini tushirmaslikka, bu baribir videodan keyin uzi ko'rdim, ba'zi joylarga tushib qopti. Bu uchun uzr so'rayman. Ha, kompaniya haqida gaplashsak, sizlar o'zi вообще nima narsa bu? Men Evin haqida eshitganman. Boshqa nimalar haqida eshitganman, вот nima deydi yana? Oriflame, вот именно, Oriflame. Kompaniyalar juda ko'p. MV-lar bor, Armani-lar bor hozir chiqayotgan kompaniyalar, fransuzki kompaniyalar, juda ko'p kompaniyalar. Bu ofitsialmi bu? Конечно, официально. Menda даже dokumentimni berib qo'yinglar. To'g'risini aytsam, bu dokumentda o'sha kundan beri уже olib kelib qo'yganman. Любой часыга sizga доказать qilib berishim mumkin. Mana bu ofitsialni men налоговый инспекцияларга лично mana menda cheklar, mana to'langan cheklar. Налог төлейсиз. Как положено налог төленади. Mana cheklar. Monovi единый государственный nimadan o'tgan dokumentlarim barchasi. Mana ofitsialni men IP ochib bu yerda
Mana hammasi notariusdan zaveriatsiya qilingan. Hamma yo'q podpisin bo'lgan. BIC kompaniyasi mana hozir sizlar как раз kelib qoldinglar. Tinkoff bankga ulanganman, chunki firma ochganingizdan keyin обязательно nima bo'lish kerak. Bu Peter bo'yicha o'z siz boshqarasizmi bu narsani? Ha, hozir Peter bo'yicha siz kompaniya boshqarasiz. Qarang, men bu kompaniyani BIC kompaniyasini hech kim bilmagan ham, eshitmagan ham. O'zi fransuzki kompaniya 5 yil bo'lgan. Основание bo'lib уже Rossiyaga kelganiga. Lekin hech kim bu kompaniya bilan interesovatsiya qilmagan. Bu kompaniyani nimasi yoqib qoldi menga? Bu yerda naqd pul olsangiz bo'ladi-da. Ko'p qizlar bilaman, men o'zim boshqa kompaniyada ishlaganman. Qiynalganman juda ham. Naqd pul chiqara olmasdim. Faqat monitorda ko'rib turaman pulimni. Shunga yana pul qo'shib kelaman i pul qo'shib tovar olaman, sotishga majbur bo'lardik-da biz. Menga sitevoy marketingda shunisi yoqdi, что siz biroqga zavisimiy bo'lmasdan, misol uchun o'zingizga o'zingiz biznes qila olasiz-da, shu narsa men uchun yoqdi. To'g'risi, keyin bu BIC kompaniyasini eshitganimdan keyin men уже какой-то nimada, men уже qanday desa bo'ladi, уже tushunib qoldim-da sitevoyda qayerlarda minus, qayerlarda plus, qanday bo'lsa ishlasa bo'ladi. Shunda men eng katta kuratoriga chiqib, bu kompaniyani eng katta kuratoriga chiqib savol berdim. Bu kompaniyada ishlasa odam O'zbekistonmi, Qirg'izistonmi, Tojikistonmi, qaysi davlat bo'lsa ham pulini naqd ola oladimi? Men tushunaman, shu Rossiyada odamlar olyapti pulini. Misol uchun-da, rossiyskiy odamlar, bilasiz, Rossiyada hamma yo'q o'zi kiritilgan. Deganimda kurator Sergey degan bola shu bola menga aytdiki, любой fuqaro oladi dedi. Bu kompaniya Fransiyaning kompaniyasi dedi. Hamma joyda ofitsialni kiryapti dedi. Hamma joyda. Biz xudo xolasa agar bizda bizga nimaga bu sitevoy marketingda pul to'lanadi o'zi aslida? Приглашающий bo'lganingiz uchun. Приглашать qilganingiz uchun. Siz kimnidir chaqirasiz. Qancha odamni BIC bilan tanishtirib, qancha odamga bu narsani tarqatsam, misol uchun, kompaniya menga mukofot puli to'laydi. Buni endi zamonaviy qilib aytaman. Masalan, hop, men hozir sizlarga vot kelyapman, ishlamoqchiman, pul ishlash niyatim bor. Menga hozir qanaqa bir nima bo'ladi? Imtiyoz. Qarang, birinchidan siz o'zingiz nima qilishim kerak shu pul ishlashim uchun? Qarang, birinchi siz qiladigan ishingiz bесплатная registratsiya bo'lasiz. Xo'p, bесплатная registratsiya bo'lasiz. Siz bu yerga o'zingiz registratsiya bo'lganingizdan keyin o'zingiz uchun xohlagan summangizda shampun, shu o'zingizga kerakli produktlarni уже sotib olasiz. Sotib olganingizdan keyin sizga misol uchun deylik, masalan, mujskoy duxi deylik, sizga kerak. Yoki bo'lmasam zubnoy pasta deylik. Yoki bo'lmasam namoyishchi sredstvalar. Endi uyga nima ketayotgan bo'lsa, shuni olasiz-da. Aslanoy bizda qizlar ham, bolalar ham ishlashni boshladi. Xohlagan, masalan, siz magazindan olmasdan fransuzki duxini bizda 33% skidkasi bilan olsangiz bo'ladi. 33%. Ha. Bizda bu duxi bitta parfyum 1 nedelya turadi. Ishonasizmi? 1 nedelya turadi. Masalan, bu duxi o'zi Fransiyaniki, действительно hamma yo'g'i original, mana bizda katalog ham bor. Proverka qilib bo'ldilaring ya buni уже. Конечно. Men просто ko'p ayollarni bilaman, o'zimizda o'zbek ayollari yo'q, boshqa mana shu Qirg'izistonlik, Tojikistonlik ayollarni bilaman. Avinga yoki boshqa mana bu nimalarga ishlaydi-da? Yana qanaqa edi ismi? Arfiyerligi. Ha. To'g'ri. Даже O'zbekistonlar ham ko'p tarqalib ketganda. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Sitevoy marketing o'ta hozir zamonga o'ylashib ketdi. Xudo xolasa. Sekin-sekin hamma уже sitevoyda ishlashni boshlaydi, chunki bir-biriga nizavisdi-da. Уже boshlanyapti. Boshlanyapti, ha, to'g'ri. Qarang, masalan, siz o'zingiz bilmaysiz, qayerdandir bir duxi olayotgan bo'lsangiz, misol uchun, uni qimmat olasiz. A bizda masalan, o'zingiz registratsiya bo'lib olsangiz, 33% skidkasi bilan olasiz. Bu bir. Тем более Fransiyaniki bu. Bir nedelya turadi. Даже Rostovdan aytaman, masalan, sepgan bo'lsam duxida, kir mashinaga solvarsam, chiqarsam yana hidi kelayotgan bo'ladi. Ishonasizmi? Shunaqa zo'r. Yo, o'zim ham eshitganman, fransuz kelmoqda. Fransiya bilasiz, nomer 1, dunyo bo'yicha parfum bo'yicha nomer 1 bo'lib turadi. Produktlari hammasiga garantiya. Shuning uchun men juda qisqa muddatda juda ko'p registratsiya odamimas. Hozir danni vreme menda 900 ta odam ishlaydi. 900 ta. Birinchi o'chirda men Qirg'iziston bilan O'zbekistondan boshlaganman. To'g'risi. Hozir sizlarga ishlayotgan odamlar ham, masalan, Qirg'izistonlik, yoki O'zbekistonlik, yoki Tojikistonlik, sizlarga kelib, mana shu ishni boshlagandan keyin bemalol o'zbekistondan yoki Tojikiston o'zining yurtiga ketgandan keyin bemalol o'zib
yana hozir ishlayveradi, to'g'rimi? Pul olaveradi, to'g'rimi? Mana shu kompaniyaga kirgandan keyin. To'g'ri, to'g'ri. Qarang. Mana qarang, registratsiya bo'ldiz-a? Misol uchun o'zingizga pokupka qildingiz. Orqangizdan misol uchun, ну, bitta o'rtog'ingizga shu duhida siz sepdingiz, yoqib qoldi, mashinadan o'zingiz registratsiya bo'ldi deb aytib qo'yasiz. Bo'ldi, o'zi registratsiya bo'ladi, o'zi uchun oladi. Unga ham misol uchun podarok beriladi, kompaniya o'zi beradi u podarkani. И sizga ham за то, что shu odamga предлагать qilib qo'yganingiz uchun kompaniya sizga ham sovg'a beradi. Yana mukofot puli. Endi men shunaqa deb, bu zarplata. Zarplata. Da. Mukofot puli. Ashini bemalol xohlagan kartangizga chiqarib olsangiz bo'ladi. Bu narsani juda misol uchun bizning kompaniyamizga kelganlarga kompyuterda shunday ko'rsatib, pulini ham qo'liga beramiz. 5-chi chisladan 15-chi chislaga davr hammani shotiga pul tushadi. Uji belga qanaqa pokupka qildi, uji ishga joylashdi degan. Da. Shundaymi? O'ziga kerak narsani sotib olsa. Prosta nima deydi? Ko'p mana do'stlar, ko'pchilik ayollarimiz ko'p joylarda ishlayapti hozir. Mana halol ishlasa bo'lar ekan. Men spetsialni belga kelib mana shu videorolik tiklayapman. Shu qiynalib yurgan ayollarimiz juda ham ko'p, ish so'rab yurgan. Вот. ishlab o'tishibdi halol. Keyin yana bir narsani qo'shimcha qilib o'tmoqchiman. Imenna mana shu berga kimlar ko'pincha kelgan? O'zbekiston, Tojikistondan migrantlar ko'pdi. Mana masalan boshqa kompaniyada ishlardim. Juda qiynalgan paytimda, ana shu chegaraga ketayotgan paytda bu qiz menga taklif qilib qo'ygan. Ha, yo'q, oldinroq taklif qilgandi. Keyin ana shu qiynalib chegaraga ketayotgan paytimda menga nimalarni oyliklarini tashlab qo'yganda men bu kompaniyani tekshira boshladim. Qayerda qanaqa sistema, sxema deylari, shuni tekshira boshladimda именно menga nimasi nima qildi? Men O'zbekistonda ishlay olsa bo'lishi meni tortdi. Nimagaki boshqa kompaniyalar ishlasa bo'ladi, olsa bo'ladi, lekin O'zbekistonga kirmagan kompaniya, zaprit bo'lgan, kirmagan ish qilib nima? Bu ofitsialni o'zi O'zbekistonga kiritib, bu ofitsialni O'zbekistonda strana degan paytda, masalan, hozir sizga isboti bilan chiqarib beraman. Men buni chunki tesh kirdimda, mana shu именно o'sha tarafi bilan yoqdi i pulni naq kartaga tushirishi bilan. Chunki uni faqat ip bez ip ipi deganga tushunasiz, chunki u bankdan ochilib, yo Rossiyadan yo ish qilib nima qilib, a bunda prямо 2000 dan 15 minggacha kartangizga tashlab beradi. Bu kompaniya shunday o'ylab topganki, qarang, 15 ming rublgacha kartaga tashlab beradi. 15 ming rubl bilan bemalol kvartira pulingiz, patent pulingiz, pitaniyangizni chiqara olasiz. И ishdan tashqari kelib ishlasa bo'ladi. Ishdan tashqari kelib. Ishdan tashqari yana dopolnitelniy uzr ishlasa bo'ladi. Oylik olishi. Qarang, bitta odamga bir oyda 3000 rubllik narsa bemalol ketadi-da. O'zingizga sotib olganda bitta duxi baribir ishlatasiz. Zubniy pasta, to'g'rimi? Zubniy pasta i mana moyish sredstvolar. Keyin qarang, shu kuni men kelgan paytim juda ham ko'p o'g'il bolalar ham bor edi-da. Sizlarga o'g'il bolalar ham ishlaydimi? Konechno, o'g'il bolalar ham ishlasa bo'ladi. Farqi bo'y ishlagan. Yo'q, o'g'il bolalar, qiz bolalar hammasi opshigada, bu to'g'rimi? Yoshga qaramaydi, значит, bu. Gigiyena hammaga kerak-ku, birdek. Yo'q, gapingizni to'g'ri-yu, masalan, spetsial ayollar ishlashi degan joyi yo'q. Qarang, sizga qisqagina bitta savol javob beraman-da. 45 yoshda, 46 yoshda bironta institutga, universitetga kirib o'qiy olmaysiz, to'g'rimi? Qandaydir katta oylik uchun. Lekin mana shu city biznesga kirib kuchli qilib 1 yil qattiq ishlab qo'ysa, 1 yil qattiq ishlab qo'ysa yoki 2 yil o'sha institut, universitetni o'qigandanlardan ko'proq oylik olsa bo'ladi. O'zi starstini o'sha qarilik chog'ini uji fundament qilib qo'yadi. Bemalol o'g'liga, qiziga nezavisim, masalanda qarang, mana shunda yashasa bo'ladi. Misol uchun qarang. Ishlay olsa. Misol uchun o'zi o'g'il bolami, qiz bolami farqi yo'q. Hozir o'z registratsiya bo'ladi. Misol sotmaydi-da bu kompaniyada. Hech narsa sotib, bir narsa katalog ko'tarib yur. Atak magazinida kelmaymiz-da misol uchun. Ha, men ham ko'p ko'rdim. Orflame Avenue'larda, metrolarda oldiga turib jurnal tarqatayapti-da. Asllarga bunday tarqatmaymiz. Kerak emas. Bizlarga o'zimizga yetmaydi. Shu narsa именно o'g'il bolalarga ko'proq interesovat qilyapti-da. Biznes qilaman desam sotmaymizmi? Opa, sotmaymanmi? Katalog tarqatmaymiz ko'chada deydi. Sotmaysiz ham hech narsa qilmaysiz. Prosta o'zingiz uchun registratsiya bo'lib, xohlagan summangizni sotib olasiz i ishni boshlasangiz bo'ladi.
ish qanaqa, o'zingizni tanishlaringizga shu BSC kompaniyasini предлагать qilasiz и всё. Bizda ko'proq aytdim-ku, приглашать qilganingiz uchun. Masalan, mashi byuroni ochganim uchun men komandaga odam приглашать qilgandan tashqari, kompaniya menga to'g'risini aytsam, oylik to'laydi. Oylik to'laydi. Ashuning uchun ochdim. To'g'risi, men kompaniyadan alohida oylik olaman. Chunki bizda shunaqa sistema bor. Misol, kompaniya сразу reglament qo'yayotganda aytganda, sotmasin hamma har bir odam o'zi uchun olsin, kerakli mahsulotni deyilgan. A biznes qilaman deganlar alohida chiqib qoladi-da, to'g'rimi? Men mana shu kompaniyada to'g'risini aytsam, sitevoy marketingda ishlaganim uchun shunaqa startup ochganman. 2 oy ichida men 18% ga yetib, bu yerda vaqti oson ishlashda tovar obroti ham juda ham oz. 100 ming komandam bilan birga tovar obrot qilib, 100 millik tovar obrot qilib, kompaniyadan уже ruxsat oldim. Официально sen o'zingga ofis yoki bo'lmasam byuro och dedi. Men официально hozir mana shu kim xolasa, mana shu BSC ga registratsiya bo'lib, kirib, lichni meni adresimni ko'rsa bo'ladi. Sankt-Peterburgda hozir danni vreme bitta men o'zim byuro ochganman. Официально shu kompaniyaning o'zida turadi. Meni adresim turadi, meni nomerim turadi, chunki men kompaniyaning ishonchiga kirganman-da o'sha. Keyin meni IPM borligi uchun dokumentimni ko'rsatib, bu Rossiyada bilasiz, oddiy bitta dokumentingiz bo'lmasa ham, shunaqa kommentariyalar o'qib qoldim, to'g'risini aytsam. Neofitsialni och ular, ular manaqa qilishgan deb. Kimga kerak? Mashaqa katta ofisda, misol uchun cho'ntagimdan chiqarib menga kerakmi shunaqa ofis ochib? To'g'rimi? O'zim ham ko'p o'qidim. Kompaniya to'laydi. Shuning uchun kompaniya meni razvivatsiya qilganimga, mashaqa byuroda ochib tovar obrot kirgizganimga, qancha ko'p tovar obrot kirgizyapman, kompaniya menga alohida buning uchun alohida pul to'laydi. Komanda tuzganim uchun undan men alohida pul olaman. Qarang, men yana interesovatsiya qilganimda sababi mana shu nimalar Avon bilan mana nima bo'lganiga ya postoyanno esimdan chiqdi. Oriflame'dan ko'p savollar bo'lgan, to'g'risi. Juda ko'pchilikka Oriflame'ga mana bu sizlarga qarshi kurashyaptiki, значит, bu firma mana BSC shuni dostoyni ekan. Конечно. Qarangda, shu uchun ham qiziqdim-da. Mana shu savolingizga javob berib o'tay. Oriflame Shveysariyaning kompaniyasi. BSC Fransiyaning kompaniyasi. Hech qaysini O'zbekiston Tojikistonga aloqasi yo'q bunday qaraganda. Farqi O'zbekiston Tojikistonda ishlasa bo'ladi, bu davom qildirsa bo'ladi. Lekin ular shunday bir nimani o'rgan nima qilib olishibdi. Shunday bizga bugun iminna bugun yaxshi bo'ldi bu savolni berganingiz. Yigitlar kelyapti, ishlagan, is beryapti. Shunday ularga ultimatum qo'yibdi direktor sponsorlari. Yo Oriflame deysan, yo bu yog'ni deysan deb. Sotqinlar degan, daji sotqin degan gaplarni eshitib qolishibdi-da ular. Shunday siqilib aytibdi. Men shu savolga javob berib o'tmoqchi edim. Bu yerda nimani sotadi? Kimni sotadi? Bu yerda birov tanini sotmasa, vatanini sotmasa, dinini sotmasa, qayerda pul bo'lsa, shu yerda ishlaydi-da. Har kim pul ishlagani kelgan-ku bu yerga. To'g'ri. Hech kimni majburlab, masalan, bu duxi yoqmasa, unga o'tkaza olmaysiz-da. Kimdir Evonnikini yoqtiradi. Masalan, mana shunday dugonalarim bor, Evonni duxisidan boshqa duxini tan olmaydi. Qaysidir aytmayman, qaysidir bu. Zaqini yoqtirsa, kimga qanaqa, kimni fukusi qanaqa, hech kimga majburlab. Odamlar masalan, o'z ongi erkin odam-ku, qayerda xohlasa o'sha yerda ishlaydi. Qarang, yana savolim bor, men qancha vaqt ichiga uje doход ko'rsa bo'ladi? Agar yaxshi ishlasa. Bir yil yaxshi ishlasa zo'r dohodlarga erishib qo'yadi. Bir oyga уже plus ko'tadi, уже oylik shunchaki tema. O'zimdan aytayman sizga. Men bu kompaniyaga kelganimda, to'g'risini aytsam, boshqa kompaniyada men уже putyovka olib, Germaniyaga dam olishga ketayotdim. Lekin men u kompaniyada Oriflame'da ishlaganman, to'g'risini aytaman. Hamma bilsin, oldin men Oriflame'da reklama qilardim. Keyin kompaniyada ishlab, men действительно u yerda juda qiynalib ketdim. Sotdim. Uyimda hozirgacha produktsiyasi bor. Hozirgacha uyimda korobkalar produktsiyasi bor. Bu hammani uyda bor, hammaga tegishli. Shunaqa ayollarimiz bor, pulini direktor bo'laman deb rosa ko'p produktsiyaga xashlab yorgan qizlarni juda ko'p ko'raman. Pachti har kuni savol beriladi, shunaqa produktsiyasini ko'p olib sotib yurib, shunaqa, shunaqa nimalar yoziladi-da. Men u yerda уже komandam olib ketolmasligimni bilib, BSC'ni menga приглашать qilgandan keyin
Men kompaniyaga registratsiya bo'lib, hamma yo'g'ini bilganimdan keyin 15-chisla, qarang, bizda 1 oy ichida, misol uchun, уже объёмды ёпасыз да, мисол үчүн ҳаракат қиласыз, ҳар 1-числа куни уже сизге мониторга уже зарплатаңызды чыгарат да, бу BSI-да. 1 ой ичида, мисол, канча балл топлаган болсоңуз, ойлугизи берет. Кейин, тогрусу Хорватияга кетиятып, регистрация болуп, командамы шу компанияга алып өттүм. Алып өтүп, биз үлгүмөй калдык, чүнки компания яңгы, хаммага айтсаңыз, хамма эм ишенип кете алмайды. Тогру, тогру. Мисол, мен сизге жүгүрүп келдим, а Францияныкы десем, сиз ишенмейсиз ки, тогрумы? Пока түшүндүргүнүмүзчө, жүдө кыйын болду бу нарсаны. Масалан, караң, ойлук биринчиден мен өзүмдө сизге айтып беремен, мен командам менен уже 15-числа күнү регистрация болуп, 15 күн ичинде биз командамыз менен хаммабыз 3 миллий продукция алдык өзүбүз үчүн. Менге 15 күнлүгүмгө 7000 түштү. 15 күндө. 15 күн ичинде. Тогрусу шунака курсан болдум. Уже ойлук, а? Уже ойлук келет. Кеги, биринчи числа болду, росо күттүм. Биринчи числа болгондон кийин 7000 түштү менге. Бизде зарплата шу 7000 деп көрүнгөндөн кийин сразу наставнигимге телефон кылдым. Шуну пулду мен нак болсам болобу, чтобы хамага көрсөтүш үчүн дегенимден кийин, конечно, болот, сенге 5-числа күнү картаңды со берабыз деди. Картаңды менге таша деди. Действительно, 5-числа күнү мени картамга ташады пулду. Ташагандан кийин мен бу внезапно болуп кетти. Кыргызстан, Өзбекистандык кызлар жүдө кызыгып кетишти. Хамасы көрдү, что кандай өтүптү, бул хамасын көргөндөн кийин шунака тез товарооборот алып кеттик. Мисал үчүн уже келеси айда, июнь айда уже товарооборотум жүдө эм кеттип кетти. Тогрусу Санкт-Петербургка үлгүмөй калдым реклама кылышка. Тогрусу. Кейин уже менде июнь айда тыкыган товарооборотумга, мисалы өзүм 3 миллий сатып алдым, и хамма мен менен кызыгып иштейман деген адамдар хамасы өзү үчүн сатып алып, мен 30000 доходко чыктым. А калганлар хамасы кимдир 15000 алды, кимдир 18000 алды, кимдир 12000 алды. Жүдө көпчүлүк алды зарплата. Хамасы курсан. Хазыр үйдө отурган мен менен тогрусун айтсам, Санкт-Петербург энди кетти. Мана менде биринчи командам да Марьям апа. Көп арфлемде реклама кылганыдан тогрусун айтсам, апа, мен сизге айтам, лекин ишенасыңбы, ишенмейсиңби? Лекин мана менин зарплатам деп өзүгө ташадым. Ишенбеген менен урушуп ам ташкан. Кейин азыр тогрусун айтсам, өзүбүз билмейбиз. Шунака адамдар иштейман деген кызлар, балдарым, кызларым автоматически кошулушуп иштепти. Товарооборотубуз ундан эм каттайып кетти. Лекин уже биз шунака курсан болуп, шу компанияны ачып, маша бюроду ачып, шунака курсанчылык кылыткан биринчи күнүбүздө сиз шу видеоролугуңуз чыгып кетти YouTube-ке. Озгина түшкүнлүккө түштүм, лекин баары бир өзүмө колго алдым. Давление болуп калды экебиз. Мен туурусу вактым болмады, эртерээк келиш ниятым бар эле, шу үчүн кечмесем келдим. Яңгы кошулган кызлар жече түшүнмастан шунака нима болушту, лекин мен менен иштеп ойлой алган кызлар эч каякка жүргөнү жок. Номериңизди топуп берип, биз үчүн тең кылды да уларам. Нима кылып? Номериңизди топуп берип, мана ана бу дан топтуңуздар, биз эртесиге давление болуп калдык деп комментарийларды окуп. Ха, у кубаладыю. Туурусу мен бронта видеого холы реклама менен көп шугулланмайман да. Шу үчүн ам нима дейди? Майлы көпчүлүк реклама деп түшүнөдүмү? Бу масалан шу нарсаны мен биринчи роликке түшүнмөөчүлүк болгону үчүн ам мен келдим. И заодно көпчүлүк мен шу мусафирлар иш сүрөт, иш октарып жүрүштү да көпчүлүгү. Мен ойлашым боюнча силерге официальный документ болуш шарт эмес, а бурсага иштеш үчүн. Биринчи регистрация болуп кенде жок, керек эмес. Просто фамилия. Биринчи регистрация болуп кенде шарт эмес. Жок, керек эмес. 15000 ойлукка чыккунча шарт эмес. Шарт эмес, а? Просто фамилия менен. Сиз аңчы вакытыңызды иштейсиз эсме берди? Бир ой болду. Бир ой болду мен кийинке. Короче, мен январ айында 6-число күнү, Одноклассник дошу Питерде элалар болот иш боюнча. Билам, а. Ошого кирип туруп, şu элонду көрүп, мен хакыйкатан бу компанияга экенин билмегенмин лекин. Просто элонду окуганмын. Элонду окуп туруп, ошо тагыдай калдырган номерге телефон кылып, телефон кылганда биринчи көтөрмөгөн. Көтөрмөгөндөн кийин, азгына убакыт өткөндөн кийин, Мариям апа телефон кылып калды. Телефон кылгандан кийин, şunaqa кызыгып атасыз, алып койгон элонуңга
ko'rish olamizmi, gaplasha olamizmi, qanaqa narsa bu degan o'sha kuni o'zida meni o'sha Tarkov Center galereyaga chaqirishganlar. Ko'rish uchun, shunday mana shu kompaniya haqida menga ma'lumot berish uchun. И o'sha kuni o'zida borib ulardan ma'lumot olgandan keyin men сразу ketib qolganman. Kerak bo'lsa o'sha paytda prima mana shu Maryapon o'zi onlaynlab turib, o'qib onlayn o'qiyapti. Mana shuni o'zidan prima efir qilgan. Bizda xullas siz hozir davolinsiz a? Davolinman mana keldim byuro ochishga mana ko'pisi to'g'risi yordam berishyapti. Men o'zim aslida firmada ham ishlayman, firmadan keyin mana shu yerda ham ishlayman. Podrabotka tipa. Bir vaqt o'ziga ikkita joyga ishlaysizmi? Mana xudoga shukr niyatimga yetyapman sekin. Kompyuter olmadim, kompyuter ham oldim, mana keldim bu yerga byuroga o'tiryapman mana. Уже plusga o'tdingiz a? Xudo xolasa mana bu oydan bu oyda уже komanda tuzdida chunki osonda har kim bir oy kim bo'lsa ham bir oyga 3000 rublik narsani oladi o'ziga. Men o'ylashim bo'yicha bu hozir guruhimiz juda ham bu savol javobimiz ko'p bo'lib ketishi mumkin. Shuning uchun ko'pchiliklaringni mana shu yerda taklif qilaman. Yana bir gap aytib o'tiray. Kimgadir qiziq bo'lsa mabodo shu yerda kelib informatsiya olishlaring mumkin. Siz nima demoqchi edingiz? Qarang. Shunday bu kompaniya shunday imkoniyat beradi. Bizga qo'shilganlarning ko'pchiligi o'zlarining xususiy magazinlari bor O'zbekistonda-da. Parfyumeriya sotadigan. Masalan, mana o'ktamning orqasidan kelgan bolalar bor. Andijonlik. Kichkinagina bola o'zini parfyumeriya magazini bor ekan. Shunday bizdan keldi. Avval o'ktam aytsa, uncha nima qila olmagan yoki o'ktam yaxshi tushuntira olmaganmi? Korrupsiya masalan, sizni kattangizni ko'raman degan kelishdi. U paytda ofis hali nima bo'lmagandi. Men prima uyga chaqirdim. Bular endi ishdan chiqadi. Qayergada chaqirish bir nima? 7 da chiqadi. Men aytdim, yana bularni plus tarafi meni matem yashaytgan joyda yaqin joyda yashar ekan. Men aytdim, bo'ldi uka dedim, uyga kelinglar dedim. Uyda shunday tushuntirib bergan opa meni mana shunday parfyumer magazinim bor, o'shani shu kompaniyaga o'zgartirsam bo'ladimi desam deb so'radi. Men shuni sharoitini tushuntirdim. Bu kompaniyaning eng plus tarafi magazin ochishga, ekologiya ochishga ruxsat beradi. Buning uchun sizga отдельный зарплата to'laydi. И shunday nima bor? Mana shu narsa bor. Mana shu narsaga tushunasizmi nimaligiga? Bu hech qaysi kompaniyada yo'q-da. Shunda atomazer degan bir shtuchka, mana apparat, qarang. Bu yerdan o'zingiz kak laboratoriya ishidan o'zingiz aromat yarata olasiz-da. Mana shunday pompkasini olasiz. Men ana shunga rosa nima qilganman? Olmadimmi? Mana olasiz. Qarang, mana bunda o'zini nimasi bor. Mana shunday Заправка qiladigan joyi bor. Заправка. Shunday bitta bosasiz 1 gram oladi bundan. И boshqa duxida olasiz, shunaqa joyini olib, bitta bosib, ikkita bosib yoki borki o'zingiz aromat hid yarata olasiz. Ka laboratoriyada, ximiyada laboratoriyada men sizni yomon qiziqtirganda, bu hech qaysi kompaniyada yo'q bunaqa nima. И sharoit ham yo'q. Birdaniga kartangizga ham tasha bermaydi. И magazin ochishga ruxsat ham bermaydi-da. Siz как будто грубо qilib aytganda, uni orqalab sumkamasiga tanishma-tanish olib yurishingiz kerak. A bunda shart emas. O'zingiz biznesga qiziqqan, magazin ochishga kelgan odamlar bemalol magazin ochib, ishlab, chunki kosmetikalar juda ham original, naturalni, bironta ximikati yo'q. Men juda ko'p internetda izlanaman. Juda ko'p rakovi kasalliklar mana shu kosmetikaning ximikati ko'pligidan kelib chiqyapti. Ayniqsa dezodorant antiperspirantlar bor. Ayollar masalan shu terlashga qarshi ko'p ishlatadi. Ximikati ko'pligidan masalan ko'p kasalliklar kelib chiqadi. A bizda organik, natural kosmetika hammasi. Bo'ldi. Xullas do'stlar, mana shu yerda taklif qilaman sizlarga kelib, как положено любой savollaringizga javoblaringiz bor. Menimcha hamma narsani chiroyli tugatdik deb o'ylayman. Sizlardan katta uzr so'rab qolaman, agar mabodo tushunmovchilik bo'lgan bo'lsa. Xullas, sog' bo'linglar. Bo'ldi. Mayli, sog' bo'linglar. Gaplashamiz yana.